Assalomu alaykum, do'stlar. Bugungi kunda tayyor darvozamizni narxlar bilan sizlarni tanishtirib o'tib ketaman. Navbatdagi darvozamiz Dubay fasonli darvoza. Bu darvozamizni 1 kvadrat metri 1 million 200 ming so'mdan 1 million 450 ming so'mgacha mavjud. Navbatdagi darvozamiz 2026-yili trendga aylangan taroq fason darvozamiz. Bu darvozamizni ham narxi 1 kvadrat metri 1 million 200 ming so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha mavjud. Navbatdagi darvozamiz esa taroq fasonni yangicha turi bo'lgan. Bu darvozamizni narxi hammaga qiziq: 1 kvadrat metri 1 million 100 ming so'mdan 1 million 300 ming so'mgacha tayyorlab chiqarmoqdamiz. Bu darvozamiz esa рифлёнка darvoza deydi, бюджетный variantda. Bu darvozamizni 1 kvadrat metri 700 ming so'mdan 900 ming so'mgacha tayyorlab chiqarmoqdamiz. Navbatdagi darvozamiz taroq fasonni tarog'ini chopib tashlangan va tekis необычный darvozamiz bo'ladi. Bu darvozamizni 1 kvadrat metri eng arzon qilib beraman, O'zbekiston bo'ylab 1 million 100 ming so'mdan 1 million 400 ming so'mgacha mavjud. Navbatdagi darvozamiz afsonaga boy, afsona fason darvozamiz. Bu darvozamizni narxi albatta qiziq. 1 kvadrat metri 1 million 200 ming so'mdan 1 million 400 ming so'mgacha mavjud. Kimga shunday chiroyli darvozalar kerak bo'lsa, albatta pastdagi raqamlarga aloqa chiqishi mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка bepul.